Assalomu alaykum, hurmatli TEDx muxlislari. Demek biz bugün juda ham katta mas'uliyat yuklatilgan. Demek birinchi marta tarixda TEDx'da o'zbek tilida chiqiş bo'vatdi va shu o'zbek tilidagi chiqiş menga yuklatilgan birinchisi. O'shuning uchun bir-birimizni qo'llab-quvvatlab turamiz. Rahmat. Demek rasmdagi rasmni o'zida ham ramziy ma'no bor. Demek rasmdagi bugungi bizning mavzuyimiz davlat hokimiyati va boshqaruv organlarida, xususan qonun ijodkorligida yoshlarni, xususan xotin-qizlar va yosh qizlarning roli haqida. Demek rasm qatdan olingan rasm bu Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi yuqori minbaridan nutq so'zlagan eng yosh qiz, ya'ni bu men, Jildasova Shahnoza. Boya prezentatsiyada chiqdi, ya'ni men qisqacha aytib ketaman, tez-tez. Demek O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi huzuridagi qonunchilik muammolari va parlament tadqiqotlar institutini eng yosh va eng yosh qiz bola bo'lgan yagona desam ham bo'ladi, bo'lim boshlig'iman o'sha institutda va respublikadagi o'sha qonunchilik palatasi huzuridagi yoshlar parlamentini raisi, yuridik fanlar doktori, yuridik fanlar bo'yicha falsafa doktori, PhD va hozirda eng yosh mana shu qizlar ichida doktorlik ishini qilayotgan olima qizman va shu bilan birgalikda Toshkent davlat yuridik universitetida ham dars berib turaman va boshqa bir qancha jamoatchilik tashkilotlarining a'zosi hisoblanaman. Demek kartaga qarasak, masofa juda katta. Nimaga buni ko'rsatyapman? Chunki markazdan, shu joydan naq 1200 km uzoqda joylashgan Nukusdan mana shuncha masofa yurib, mana shuncha bosqichlarni o'tib, bugun men sizlarni qarshingizda mana shu joyda turibman. Nimaga buni aytyapman? Sababi hozirda nafaqat mana shu markazda o'tirgan, balki respublikaning har qanday chekkasidagi, eng chekki tumandagi qizam ertaga shuncha yo'lni bosib kelib, mani o'rnimda turishi mumkin. Xuddi shunaqa mana shu joyga kelgunimgacha menga ham shuncha poddershka, shuncha qo'llab-quvvatlashlar, yoniki nimadirlar bo'lmagan, faqat va faqat mehnat, bilim, ko'p ustida ishlash, tinimsiz ishlash, uxlamaslik mana shuning orqasidan kelganman. Xuddi shunaqa bu joyda o'tirganlarning esa u yoqdagilardan 10 karra ko'proq imkoniyati bor. Demek ertaga haqiqatdan ham mani o'rnimda mendan ham zo'r, mendan ham kuchli, mendan ham bilimli bo'lgan yoshlar mani o'rnimni egallashi mumkin. Demek men bu saytni ko'radigan bo'lsak, bir qancha professiyalar turibdi. Har doim bizni qizni kasb tanlaganimizda har xil narsalarni o'ylaymiz. Kim bo'lmoqchimiz, kichkinaligimizdan boshlashadi. Kim bo'lmoqchisan desa, voy bunaqa bo'lmoqchiman, yo'q, bu qizlarning kasbi emas, bu o'g'il bolalarga taalluqli. Harbiy bo'lmoqchiman, yo'q, uchuvchi, umuman qizlar bunaqa narsa bilan shug'ullanmaydi deb bizga yo'l yo'riq ko'rsatuvchi, aql o'rgatuvchi juda ham ko'p atrofimizda odamlar bo'ladi. Lekin men nima deyman, xuddi shunaqa har doim odam qalbini quloq solish kerak. Nima kasb tanlamoqchi, chunki bu bizni hayot tarzimiz, bizni kelajagimiz, biz shu narsa bilan, shu kasb bilan butun umrimizni o'tkazamiz. Demak, bu biz kasbga bizni mehrimiz bo'lishi kerak. Xuddi shunaqa men ham yurisprudensiyaga kirib kelishimda hammani ko'z uchib turmagan. Men вообще shifokor bo'lishimni xohlashgan. Bilmayman, meni bunga talanti bor deb o'ylashganmi? Lekin afsus, men yurisprudensiya sohasini tanladim. Men yurist bo'laman. Inson huquqlarini, odamlarni himoya qilaman. Degan maqsadda yurisprudensiyaga kirib kelganman va mana shu o'zimga bo'lgan ishonchni boshqalarga ham, uyimdagilarga ham singdirib, mana bugun yana mana shu atro oldinglarda men turibman dedim. Xuddi shunaqa nimaga men juda ham ko'p aytaman. Birinchi navbatda qizlik investitsiya qilish kerak degan masalani. Bu faqatgina nimaga har bitta davlatda, davlat va boshqaruvda, hokimiyatda, qonun ijodkorligida qachonki ayollarning ulushi ko'p bo'lsa, o'sha davlatni ijtimoiy sohasi eng rivojlangan davlat hisoblanadi. Ijtimoiy soha nima bu? Sog'liq saqlash, ijtimoiy soha bu ta'lim, bizga eng kerakli narsalar hisoblanadi va umuman bizni yashash turmush tarzimizni hammasi ijtimoiy sohaga kirib ketadi. O'shuning uchun mana hozir mana qonun ijodkorligi jarayonida bevosita bitta qozonda qaynayotgan uchun ayta olaman sizlarga. Qonunni qabul qilayotganda bilasizmi? Bolalar huquqini, ayollar huquqini, yoshlar huquqini umuman ta'lim, bilim olish va hokazo mana shu maktablar, maktabgacha ta'lim kim ko'taradi? Bilasizmi shunaqa masalalarni? Har doim ayollar ko'taradi. Parlamentda ham deputatlar ayollar birinchi mana shu narsani ko'taradi. Qani nechta bog'chada qaysi yoshlarni qamrab oladi? Nechta bola bora oladi? Mening bola ishga kira oladimi degan masalani
birinchi bo'lib ayollar qo'yadi. O'shuncha men juda ham xohlayman va bu ana shu mening maqsadim. Ko'proq menga o'xshaganlar, mana atrofimdagilar juda ham ko'p bo'lishi kerak va albatta o'sha parlamentda ham 30% lik kvota de emas, yarimidan ko'pini ayollar tashkil qilishini xohlardim va shu uchun ham bugun men sizlar bilan bugun uchrashuvdaman. Va albatta ertaga sizlarga ham xuddi shunaqa narsa bo'ladi. Yo'q, bu kasb tanlama degan. Mana auditoriyada men juda ham yarimidan ko'pi qizlar, men bundan juda ham xursandman, to'g'risi faxrlandim hozir. Xuddi shunaqa erkaklar ham o'tirdi, sizlarga ham bu message bo'ladi hozir. Ertaga turmush o'rtog'ingizlar bo'ladi, ishlaymansa faqat qo'llab-quvvatlang. Qizingiz bo'ladi, uchuvchi bo'laman, harbiy bo'laman deydi, albatta bo'lsin, unga imkoniyat yaratib beringlar. Chunki xuddi shunaqa ayollarni qo'lidan tengma-teng ishlash kerak joyda ortiq bilan ishlash ayollarni qo'lidan keladi. Va men o'zim ko'p juda ham buni sinab ko'rganman. Men ham kuniga kerak bo'lsa 4-5 soat ishlayman, uxlayman, bor yo'g'i. Ishlaydigan vaqtim ko'proq bo'ladi. Lekin bir vaqtni o'zida qancha narsaga ulgurish mumkin, bilasizmi qizlar? Men bahonalarga ishonmayman. Men turmushga chiqdim, meni bolam bor yoki nimadir bo'ldi degan unaqa bahonalarga ham ishonmayman, bilasizmi? Men xuddi shunaqa o'rtoqlarim bor. Bolasi bor, to'rttalab ishlashadi, pezdi qilishadi, uyda o'tirib qancha narsa ulgursa bo'ladi, bilasizmi? Bugun ham men sizlarga kelolmasligim mumkin edi, bahona top. Lekin men bugun sizlarning oldingizga kelish uchun bugun soat 6 da vaqtli turib, ishimni bitirib, mana sizlarning oldingizga keldim. Ko'rasizmi, bu faqatgina imkonsiz narsani o'zi yo'q. O'limdan boshqa hamma narsa imkon topsa bo'ladi. Ya'ni o'sha ishlayman desanglar ham, o'qiyman desanglar ham, bilim olaman desanglar ham, buni imkoniyati bor. Bir vaqtni o'zi nimaga 4 ta 5 ta tilda gaplasha olmasligimiz kerak qizlar. Xuddi shunaqa, xuddi bola gaplashgandagi, xuddi shunaqa qizlarni ham qo'ldan keladi. Biz hamma narsani tezroq, sifatliroq, yaxshiroq qilish imkoniyatiga egamiz. Faqat buning uchun nima kerak? Bizdan xohish kerak bo'ladi, xolos. Va xuddi shunaqa bizni asosiy mavzuyimiz qonun ijodkorligi dedik. Bilsam, qonun ijodkorligi juda ham murakkab soha. Uni o'ziga yarasha bosqichlari bor. Umuman yurisprudensiyani eng cho'qqisi, eng topi bu qonun ijodkorligi hisoblanadi. Har bitta sohani o'zining topi bo'ladi-ku. General, mayor degandagi yurisprudensiyada bu qonun ijodkorligi hisoblanadi. Va xuddi shunaqa mana shu jarayonda ayollarni ishtiroki. Mana yaqindagini juda katta forum bo'ldi. O'zbekistonda 2-marta an'anaviy forum bo'ldi. Ayollar parlamentdagi ayollar forumi bo'lib o'tdi. Mana shu forumda ham qanchadan-qancha ma'lumotlar yozdi. O'zbekiston endilikda o'sha nima bor? Xalqaro tashkilot bor. Barcha parlamentlarni birlashtiradigan parlamentlararo ittifoq. O'shani statistikasiga ko'ra O'zbekiston 70 ta pog'ona yuqorilagan, ya'ni ayollarni parlamentdagi ishtiroki bo'yicha. Va 1 marta tarixda O'zbekistonda sentyabr oyini 10-dekabr dekadasida butun dunyo ayol parlamentdagi spikerlarni forumi O'zbekistonda bo'lib o'tadi. Bilasizmi, qanaqa juda ham katta narsa, juda ham katta ish nima? Parlamentlararo ittifoq faqat o'zini tan olgangina davlatlarda ana shunday tadbirlarni o'tkazadi. Va demak, bizda shuncha imkoniyat bor, shuncha ta'lim olishga, bilim olishga va xuddi shunaqa maslahat etaman. Aytishlar mumkin, voy juda ham oson gapirish, hayotda qiyinchilik ko'rmagan bo'lsa kerak deb har doim aytishadi menga. Maslahat etaman. Men hayotimda eng qo'llab-quvvatlashga muhtoj bo'lgan paytimda yonimda o'sha menga endi davlat ishxonasiga kirganimda menga yonimda turadigan, meni qo'llab-quvvatlaydigan insonimni, ya'ni onamni yo'qotganman. Bilasizmi, bu qanaqa og'ir, ham moliyaviy, ham ma'naviy har taraflama menga og'irlikli narsa bo'lgan. Men xuddi shunaqa, meni oldimda ikkita yo'l bor. Bittasi nolish. Men ahvolim juda ham og'ir, men depressiyadaman, bo'ldi, men ishlamayman, men tarki dunyo qilib yig'lab yotaman degan narsa bor edi. Va ikkinchisi mehnat qilish, oldinga intilish va o'zimni ham ma'naviy, ham moliyaviy har taraflama o'zimni yo'lga qo'yib olish bo'lgan ikkita yo'l bor edi. Men ikkinchi yo'l tanladim. Ya'ni ko'proq o'qidim. Rahmat. Rahmat. Ko'proq o'qidim, ishladim, PZ'ni aynan shu muddatda boshladim, yoshlar parlamenti raisi bo'ldim, oldimga katta marra qo'ydim, plankani yuqori qo'ydim va shuning ustida ishladim. Bilasizmi, depressiyadan ham chiqib ketdim, o'zim ham ishimda ishladim, PZ'mi yo'qlab oldim, qancha bitta vaqtni o'zida bir qancha yutuqlarga erishish imkoniyatiga bo'ldim. O'shuning uchun men bugun auditoriyaga qizlarga qarata aytmoqchiman. Qizlar, agarda hayotingizda qanaqadir og'irlik bo'lsa, bu vaqtinchalik narsa. O'tadi, ketadi, lekin sizlar vaqtingizni yo'qotmasligingiz kerak. Bilimingizni, dars olishingizni, o'qishingizni har taraflama rivojlanishingiz kerak. Men aytmayman sizlarga qanaqadir aqlli, sizlarga super psixologik kitoblar o'qishingiz kerak degan maslahat bermayman.
prosta o'qinglar. Ko'nglingizga yoqqan kitob bo'lishi mumkin, u har qanaqa kitob bo'lishidan qat'i nazar, faqatgina o'qish kerak. O'zingizga qiziqqaningiz, yo'nalishingiz xuddi shunaqa. Yurisprudensiyani ham tanlaganda uni bir nechta yo'nalishlar bor. Uni ham o'zingizga ko'nglingizga yaqinni o'qinglar. Qaysi biriga tortibotdi? Va ertaga siyosatga kirib kelyapmiz deb aytaman, chunki ko'pchilik meni mavzuyim shundan iborat bo'lgan uchun xuddi shunaqa. Partiyaga ham kirib kelyotganda, men sizga o'zim partiyam promote qilmayman. Xuddi shunaqa. O'zingizlarni qat'iy siyosiy pozitsiyali bo'lish kerak. Siyosiy pozitsiya qatta, siyosiy pozitsiya partiya orqali ilgari suriladi. Xuddi shunaqa o'zingizlarni ichki prizif deydi, xuddi shunaqa ichki chaqirig'ingiz bo'ladi, o'shanga qarab tanlashinglar. Va xuddi shunaqa mana bizda yoshlar parlamenti bor, boshqa katta parlament bor, xalq deputatlari kengashi bor. Xuddi shunaqa etapma-etap mana shu jarayonlarga borish kerak. Va men juda ham ishonaman mana shu auditoriyadagi qizlar. Ertaga mana shu yo'ldan borib, xuddi shunaqa ertaga meni o'rnimda va boshqa yosh katta deputatlarni o'rni egallash imkoniyatiga ega bo'ladi. Va undan boshqa aytmoqchi bo'lgan narsam ilmiy soha. Men bu sohani juda ham o'zim hurmat qilaman, qo'llab-quvvatlayman va albatta ilm bilan shug'ullanish kerak. Bizni ota-bobolarimiz ham aytgan, ilmdan boshqa najot yo'q va bo'lmagay degan maqolamiz bor va xuddi shunaqa ilm bilan shug'ullanish. Har bitta narsaning ilmiy asosi bo'lishi kerak. Boya qolgan spikerlarning ma'ruzasini eshitgan bo'lsangiz, bularning hammasi ilmga asoslangan. Ya'ni tegida ko'p kitob o'qilgan, ko'p izlanish qilingan, xuddi shunaqa tahlil qilingan, mana shularga asoslangan gaplar hisoblanadi. Inson qachon nutq ravon, qachon chiroyli bo'ladi, qachonki ko'p o'qisa, o'zini ustida ishlasa va xuddi shunaqa auditoriyada ham qo'rqmaydigan va xuddi shunaqa o'zini bilimiga ishongandek bemalol gapirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Demak, bugungi bizani mavzuyimizda ham ko'proq qizlarga bo'lgan chaqiriqlar, ya'ni biz har doim ichimizda ichki chaqiriq bo'lish kerak. Yengilliklarni o'rganishga harakat qilishimiz kerak. Xuddi shunaqa men ham aytmayman, haftada 3 kun sportga boraman. Xuddi shunaqa o'zimni yangi boshqa yangi hobbilar hozir orttirganman. Ularni o'rgansam yana boshqasiga o'taman. Ya'ni odam bitta joyda to'xtab qolish kerak emas. Doimiy ravishda o'zini ustida ishlash, doimiy ravishda kitob o'qish bilangina mana shu mehnat bilan oxiriga borib taqaladigan narsa shu. Mehnat bilan bittagina marraga o'zingizni qo'ygan yuqori planklaringizga erishishingiz mumkin. Mana o'ylamaganman hech qachon birdaniga menga shuncha narsa yetib keladi deb. Men to'g'risini aytaman, men hali ham o'zimdan qoniqmayman, shuncha narsaga erishsaman. Hali-haligacha erishishim kerak bo'lgan o'zimni maqsadlarim bor. Mana shu maqsadlarni ketidan borish bugungi kundagi meni ichki missiyamda bo'layman. Ya'ni insonni yashashi bilan, oddiy yashashi bilan mazmunli yashashini o'rtasida juda ham katta farq bor. Xuddi shunaqa men sizlarni har bitta mana shu auditoriyada o'tirgan har bitta insonga hayotida mazmunli yashab o'tishni va ma'no safimni to'ldiradigan auditoriyadagi qizlarni men bugun chaqirib qolaman. Haqiqatan ham men o'zim har doim ochiqman. Meni safdoshlarim ham xuddi shunaqa sizlar uchun ochiq. Nima maslahat, siyosatga kirib kelishmi, yoshlar parlamentimi, nima masala bo'yicha men doim sizlarni qo'llab-quvvatlashga va mana shunaqa bugungidagi TEDx jamoasini ham men juda ham tabriklayman. Birinchi marta выступать qilishim bu yerda ham. Вы все молодцы, ребята. Мастан шилеге омат тилейман. Итибориле үчүн хамелеге рахмат.